Fırat yürümeyken abi kaç kadem azal? Narkı ne için bulayken bunu? 800. 8 bin? 600. 600. 600'ü kança yürüyen? 99. Hop 8600 nömer bir koyun. Kızıkkanlar tüm konkursu 90. 93. 93'lik. 998. 998. 00. 00. 00. 00. 4'te 0. Mektafonu var. Karıcı gazı uğurlama gene ha? Şu salondan çıkan boyunca turunda. Hop ortalar bu nömerlerini alıp koyduk. Karıcı. Ben buna kanaklar 8600. Oklarını 9200 sonra kuruştu pazarda. Malumat için ayıp ötüp ettim. Rossiyada yurgan vatandaşlarımız diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. O'rtoqlar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridan Damaslardan syomka qildik. Video rolik yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, pastdagi podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Barchaga rahmat. 2017 OQ'dan polni asijit bo'lgan ekan mashinamiz, karmetal diskada, balon holatlari ham o'rtacha o'rtoqlar. Xo'p, udar kaltagi bo'lmagan aka. Bitta salonni ham ko'rsatib ketayin. Motor karobka zadni moska nima deb qo'yamiz? Chema cho'tki. Hammasi cho'tki. Qo'poyoqlari ko'ja qoplangan, lilonimlari bo'lgan ekan, yangi chixol taqib qo'yishibdi. Shumka ham bo'lgan, polnisti. Tomda ham mana bunaqa barlari bor, esti cho'q. Xo'p, yurgani o'ziniki. 170 000 200 km. Xo'p, magnitofoni bor. Endi nima demoqchi edim? Gazi. Bor, gazi bor ha? Gazi metan. Metan gazlik. Puli qancha aka? 7000. Qancha bo'lsa berib yuboramiz biz obunachilar. Telefon qilsa ko'rib gaplashamiz. 6200 naqd sanashsa. Tefaroqa san bunjana. 6.5 at bunja. Nomeringiz berib qo'yingchi. 99lik. 99. 217. 217. 0886. 0886. Bitta zapravkada qancha yil bo'lyapti aka bu? 65 talik. 65 talik. Chatlari cho'tgan hamma tomoni. Topasini ko'rsatdi. Xo'p, mana orqalari, orqalar. Nima ish qilgan aka bu o'zingiznikimi? Dastavkada, dastavkada. Vat, nomeringizni oldik, charchamang aka, sog' bo'lasiz. Hop, 22-yil Damas kraska. Top toza, cho'tki mashina bo'lsa. Motor korobka zadnimiz, hamma yog'i zo'r. Gazi bor-a metan? Propan gazli o'rtoqlar mana. Karmetal diska, balon holati ham o'rtacha o'rtoqlar. Polni ruxsati bor. Tayniri tugadi. Xo'p, ruxsati tugadi, olib qo'yamiz. Kerak bo'lsa, xo'p, lilonim, chixol, bar yurgani 9000 qotib qopti menimcha. Xo'p, magnitofonlari cho'tki. Hamma yog'i go'zal o'rtoqlar. Xo'p, chixol yangi taqishibdi, lilonim yangi bo'libdi. Yurgani 9073. Yurgani o'ziniki aka? Yurgani o'ziniki? Ha, halol aka. Halol, ha? 9000 yuribdi o'rtoqlar. Ha, ko'rinishi orqasi gazi. Qiziqqanlarga mana bunaqa yangi naklikali Damasga. Aka, pulini qancha qilib beramiz buni? 9209 aka, olaman deganga kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib beramiz. 8.5 ga telefon qilsin. 8dan sal ballarroq bo'lsa beramiz mana. Beramiz, ha? Nomeringizni berib qo'yingchi. 90lik, 90lik. 451 451 1113 1113 bo'ladi aka, charchamang. Aynan aka, sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, mashina bozoridan bir qancha mashina narxlarini ko'rsatib o'tib ketdim. Avtokredit olmoqchi bo'lib yurganlarga Gentra, Onix, Damas, Labo, Cobalt, bundan tashqari GMda qanaqa mashina chiqsa hammasidan avtokredit qilib berishadi. Ham narxga, ham avtokreditga.
Xo'p, bozordan mashina olsangiz, unga ham avtokredit qilib berishadi. Sotmoqchi bo'lsangiz ham avtokredit yordam beradi. Qaysi bankdan chiqadi deganlarga Capital Bank, Hamkor Bank, Infin Bank o'zlaringiz tanlagan Luboy bankdan qilib berishadi. Xo'p, murojaat uchun ekranning pastidagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'p, navbatdagi sug'urtalar 23-24. Yurgan qancha bo'ldi aka buni? 713 km yurgan. 713 km bo'ldi. Gaz o'rnatildimi? Gaz. Hech narsasi yo'q. Qanday chiqganmisiz shuni? Shu bo'yicha turibdi. Narxi nech bo'ladi aka? Narxi 9500. Qancha? 9500. 9500. 9500. Xo'p, hech nima qilinmasa shu bo'yicha turibdi o'rtoqlar. Mana leylonimam, hech nima yo'q. Dollar yangidan emas. Narxi sal qimmat aytib yuborishdi. 9 dan pastiga telefon qilishsinmi aka? 9 dan pastiga. Yo'q, yo'q. Telefoningiz berib qo'yingchi. 99 762 60 00. Bular charchamang aka. O'rtoqlar, men navbatdagisi 20-chi yil kraska toza dedik-a, chunki motor, korobka, zadnimoz. Ammo yo'q. Zo'r, qo'shilmagan. Gazi metan. Propan-a? Yilliklik propan o'rtoqlar, buni balon holati. Xo'p, narxi nech bo'ladi aka buni? 8600. Xo'p, bu yoqlar bo'lgan. Xo'p, poza chuqul. Dehqonchilikka o'zingizniki aka? O'zlaridan o'rtoqlar, dehqonadan so'raganlarga tepada barlari bor. Magnitofon hamma yog'i bor. Probegi o'ziniki a, 82856 km. Xo'p, orqalar polni tandirovka bo'lgan. Xo'p, mana holati. Ha, bo'ldi shu. Rafa ostida gaz. Motor hadoy. Chao. Ko'rsatib ketdik. Savdosi bo'ldimi aka bermaganimiz? Birinchi bozor savdosi bo'lmadi o'rtoqlar, o'zimiz chiqarib olamiz savdosi. Sakkizdan pastiga bermaymiz, ha? Sakkizni tepamiz uncha. Xo'p, buni ostlari ham o'ta. Bo'ladi chunki sakkizni tepaga telefon qilishaveramiz. Va nomeringizni berib qo'ysangiz aka, 99 9lik 224 4463. Ulardagi charchamang, bozoringiz bo'lsa. Xo'p, kuzatuvchilar, mana navbatdagisi 2008-yil. Maloshni svet to'rtoqlar. Ko'rinishi balonlari yangi ekanligi. Trat kraskasi nima buni? Ey, ha? Kraskasi? Ha, mayda chuda kraskalar bor, avariyali nimalari yo'q. Yurgani o'zinikimi? Ha, o'ziniki, o'ziniki yurgan. Qo'l lilonni hamma yog'i bor. Barchalar mashinalar. 160 ming ko'rsatib turibdi. Unda yemagan, meda juda kraskalari bor. Ey! Ko'rsat. Mayda chuydasi bor, ha, kraskasi. Gazi metan. Mana gaz o'rtoqlar. Puli qancha aka buni? Qancha? 50 million? 55 million bo'lishi. 55 million. 50 ga telefon qilishsin. Yo'q, 50 yo'q. Aslar o'rtoqlar. Bo'lishi 55 million, ha? Qayerdagi mashina? Odamlar. Qo'yish. Telefon. 33'lik 355 16 olanı çerçemeyin ya. Ortalar 23 kreske taza bozuş gerek. Motor karabka ama yağı zor. Özünüzdük ha? İrfançılık özlerinin ortalar mı? Dekonlardan kadar bürgenler ya. Gaz oynadı mı ki bugün? Propan gaz dik. Karmidyal diske balonlar ya. Salon holatini akkuratni yurgani 4219 km bo'pti o'rtoqlar. Xo'p, bar bor, lilonim bor, chuqul bor, hamma yog'i bor. Tirikchilik qilishga tayyor qilib qo'yishibdi. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 1300
10300 kami bor. Tayyor, tirikchilik Xudo xolasa. Telefoningiz berib qo'ysangiz 91 555 56 76 77. 10 dan pastiga 1-2 so'm kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz, ha. Bo'ldi, aka, charchamang. Optamas 2000-yil kraska. Bo'lmagan, umuman bo'lmagan. Balonlari yangi diska balon. Narxi nech bo'ladi aka buni? Xo'p, ko'rinishi yurgani menimcha ancha oshib ketgan, uju to'xtab qo'yganga o'xshayapti. Xo'p, magnitofon barlari bor. Mana bunaqa damashni chuqurlari ham bor, o'rtoqlar. Ko'rinishi chuqur bu narsalar bor ekan. Lilon bo'lgan polning. Narxi nech pul dedik? 4000. 4000. 4000 kami bor, xudo xolasa. Gazi? Qarapang, gazlik. O, mana ostlar o'rtoqlar, qiziqqanlarga. Savdosi bo'ldimi bermaganimiz, brat, buni? Savdosi endi-da. Bo'lgani yo'q, hali talashgan. 42 so'rabdi. 42 millionga bermaydik. Telefonni berib qo'yingchi, 90. 33lik. 33lik. 355 16 16. O, o'rtoqlar, Damas 1 2001-yil ekan o'rtoqlar, maloshni svetda. Kraskasi petnolari bor dedik-a, udari kaltagi. Udari almashgan joylari. Almashgan joylari yo'q. Balonlari yaxshi. Metal. 2001 dedik-a yilni. 2004. Lilonu, chuqur. Hamma yog'i bo'lgan tomlari. Mana qozoqlari. Ko'p barlari. Yurgani o'ziniki, ha? 123 000. Magnitofon u yo'q, bor. Narxi nech pul aka buni? 5,5 so'rayapti. 5500. Ruxsati? Ruxsat yo'q. Yo'q. Motor, korobka, zadniy voz, bilan dovushi yo'q. Dovushi yo'q. Yangi diska baloni bor. Diska balonlari bor. 5 dan pastiga telefon qilsin. 5 dan qilishaversin. Qimmat aytib beryapsiz. Nomer berib qo'yingchi. 97lik. 97. 896 896. 86 86 86. Bozor nechi ko'rdi aka? Qulon. Qulonli qimmatda. Qimmatda. 5 dan pastda deyapti, aniqmas. 5,5 deyapti, lekin 5 dan pastiga beraman deyapti, erishtir. Xo'p, o'rtoqlar, mana 98-yil Damas'ni kesib labo qilishgan ekan, tayyor mashina. Ko'rinishi. Birat nechta tonnagacha oladi endi bu? 1 tonna 200 kilo ortiq. 1 tonna atrofi, ha, 1 tonna 200. Qanaqa motor, korobka, zadniy voz? Hammasiga javob. Chotkami yo? Bez nomer motor. Ha, bez nomer. Bu o'zingizda qilingan qo'ldan, xat hujjatida muammosi yo'q, ha, xudo xolasa. Hujjatida muammosi yo'q. Zadniy voz kitoyskiy. Zadniy voz Xitoy. Ha, koreyskiy deganim, koreyskiy. Koreyskiyniki qo'yilgan. Bo'ladi. Narxi nech pul? 50 million deyapmiz, kelishtiramiz. 50 million kami bor. 45 ga beramiz. Taqalgan, ha? Bo'ladi, ya'ni 45. Nomeringiz berib qo'yingchi. Nomer 91lik. 91. 532. 532. 82. 82. 17. 17. Qayerdagi mashina xudo xolasa? Bulung'ur, ha, Samarqand, Bulung'ur. Muammosi yo'q, chotgan xudo xolasa ka bu. Bo'ladi. Ortaloq qiziqqanlarga. Gazi bor mana, propan. Xo'p, Damas 2013 kraskasi buni. Kraska petno bor. Petno bor, mana maloshni svet, petnolari bor. Ikkita petno bor. Qolgan joyi chotka. Xo'p, lilonim bo'lgan ekan-a. Lilonim chuqur bar, hamma yog'i mana. Tomlari ham ko'ja. Xo'p, bo'ladi. Yurgani 172,781 km. Magnitofoni bor.
O motor karakka zadni mos. Hamma ovozlari yo'q 70 dan keyin ham. Ovozi yo'q. Gazi? Metan gazlik. Bagajlarining ko'rinishi. O mana gazi. Hop, mana ostlari. Gelmetkalar o'rtoqlar. O'rtoqlar ost. Shunga ham bo'lgan ekan ost. Lilonim mana. Ko'rinishi. Bagajda mana bagajda mana shu yerga pitnosi bor. Tamom. Boshqa joy bo'lsin, rabbi. Bitta paron pitnosi. Tog'i nech pul buning narxi? 6300. 6 dan pastiga kelishamiz. Kelishamiz, ha? Nechinchi? 13. Qancha deyapti? 6300. Yasta yo'q, ko'jon buni. Buni unaqa yo'qmi mana? Ana. Nomeringiz berib qo'ying bo'lsa. 90 lik. 90. 270. 270. 62 65. 62 65. Muammosi yo'q, o'zingiz. Muammo yo'q. Bo'ldi. Nechchi kamuniylar aka? Yurgan qancha bo'ldi aka buni? 59 ming bitta ko'rsatib. 9 ming, ha? 9 ming o'rtoqlar, bitta ko'rsatib ketsak bo'ladimi buni? Obunachilarga. Lionim chuqur amayog'i bo'lgan. Yili qan necha buni? 22. 22-yil o'rtoqlar. Gazi bor ham metan? Benzin. Benzinda yurtda. Narxi necha pul aka endi buni? 8700. 8700. Bo'ladi. 8300-200 atrofiga bo'ladigan qancha qilib beramiz aka? 8.5 mo'ljal. Telefoningizni berib qo'yingchi. 33lik. Xo'p, 33lik. 599. 99-79. Mana yurgani 9300 41 km. Magnitofon hammayog'i bor. Naq qilishmadim ham. Bozor. Endi ha bo'layapti. Lilonim hammayog'i bor. Balon o'zinikimi deyman aka? O'ziniki, aranoy. Charchamang aka. Qiziqqanlarga. Yangi damazdan kam joyi yo'q. Sotib puli arzonroq.